Hurmatli obunachilar, bitta narsani e'lon qilib o'tib ketaman. Video davomida shu akamizni aka, assalomu alaykum. Bu to'y marosimlar uchun mana xohlagan mol bor. Qo'ylar, narxlar qancha tanishtirib o'tasiz? Sen kilogramm o'ylaysizmi? Kelishga bog'liq endi. 60 mingdan so'yib beramiz. 60 mingdan. 60 mingdan 4 ta go'da so'yib, o'shaga maydalab beramiz. Nomingizni aytib qo'yasiz. 91-225-43-10. İsminiz? Şeymardanov Abduvahid ismim. Abduvahid akamız o'zi telefonni ko'taradi. Qo'llagan turdagi hamma mana mollar bor. Mana qo'ylar bor. Qo'ylar mana katta joy molxonasi bor. Ikkilar qo'ylar bor. Qo'ylar shirdagi ola, shirdalar bo'lami? Shirda qaysi hamma yerda har xil. Shirdagi ham, piyanikadan, ya mol bozorlardan olmaysiz-da, mana akamiz o'zi reklama qilib qo'yapman.